Assalomu alaykum aziz Gulshaydolari, yaxshimisizlar? Men bu videoyimda sizlarga mushkambar gulini erkish jarayonini ko'rsatib bermoqchiman. Mushkambar gulini suvga solib qo'yib 1 oy davomida kunda suvni almashtirib turgan holda ildiz chiqartirdim. Mana ildizlari juda ham chiroyli bo'lib chiqishdi. Joyiga ham yaxshi moslashadi, xudo xohlasa. Namlikni yaxshi ko'radi mushkambar guli va yorug'ligi yaxshi tushadigan joyga ekishingiz kerak. Mana ekib qo'ydik. Endi men sizga video davomida atirgulimni chirinka qilish videoyini ham qo'yganman. Atirgulni 17-mayda chirinka qilish jarayonimni videoga olgandim. Bugun sizlarga natijasi bilan birga ko'rsataman. Kuzating, kanalimizda qoling, obuna bo'ling. Mana bu o'zimizning bodringimiz. Ularni ham ipga tortib qo'ydik. Xo'sh, mana Katalina guli, atirgulimiz. Pishgan navda olinadi. Uni ko'pchilik biladi. Agar meni xatolarim haqida fikrlaringiz bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Ortiqcha barglarini kesib tashladik. Tagi qismini 45 gradus burchak ostida mana ekamiz. Ko'pgina barglari qolishi kerak emas. Sizlardan fikr mulohazalaringizni kutib qolaman. Mana 45 gradus ostida yerga qadab qo'yamiz. Ortiqcha barglarini kesamiz. Bu ikkinchi marta bu gulni chirinka qilishim. 17-may kundagi holat bu. Hozir endi birinchi chirinkamni ham holatini ko'rsataman va 30-mayda aynan shu gulni natijasini ham hozir ko'rsatib o'taman. Mana suv sepamiz. Kuniga 2 marta iloji boricha namlik saqlagan holda biz buni ildizini chiqarib olishimiz mumkin ekan. Mana undan oldinroq qilingan chirinkalar, bu atirgul, bu floksa gulimning chirinkasi. Mana endi 30-maydagi natijani ko'ring. Yuqori qismidan kichkina shoxlari chiqishni boshladi. O'zingizni sevgan gulingizni shu usulda ko'paytirib olishingizni tavsiya qilib qolaman. Hammangizga rahmat e'tiboringiz uchun. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Like bosing, obuna bo'ling. Hammangizga rahmat.